Hali ham obuna bo'lmay kuzatyapsizmi mani? Obuna bo'lib qo'yavering. Farg'ona, Marg'ilonda yangiliklarni sizga yetkazib boraman. Gilom saroyidan sizlarga yangilikni bombasi. Прямой Turkiyadan gilomlarni high-tech, вообще Loro Piano deganlari kelibdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bunaqa gilomlar Farg'ona, Marg'ilon bo'ylab faqat sizlarda bormi? Faqat bizda bor. Yangi Turkiyadan kelgan yangiliklarimiz. Razmerlari 1 2 dan boshlab 4 8 gacha bo'ladi. Доставка lari bor, a? Bizni obunachilarga доставка xizmatlari bepul. Qarang gilomlarni вообще ajoyiblarini olib kelib berishibdi. Yana bitta подарка miz bor sizlarga. Ana shu joynamozimizni sizga berib yuboramiz. Bitta ko'rsatgan obunachilarimizga. Kommentariyada faol bo'lganlarga hadya qilib yuboramiz shu jaynamozni. Gilom joynamozimizni ko'ryapsizmi chiroyliligini? Yana bitta varianti, high-tech gilomlarni ham siz Gilom saroyidan topishingiz mumkin. Eron, Turkiya gilomlar faqat Gilam saroyida bemalol kelib xarid qilsalaring bo'ladi. Narxlari juda ham kelishilgan holatda. Kimga narxlari qiziq bo'lsa, plyus belgisini qoldirasizlar, sizlarga adminlarimiz aloqaga chiqishadi.